Yo, barchamizga salom do'stlar, sizlar bilan Artfak 95. Bugun mo'jovlar kelgan mod qo'shib o'rganamiz. Birinchi Mojo Launcherga kirib olamiz. Birinchi mo'jovlarni ichini olamiz. Keyin mana tugmani bosamiz. Mana pastga, tepaga pichikcha bo'lgan. Keyin mana create new install bitta bossangiz, mana. Menda internet ishlamayapti, yaxshi, mana. Bunda Forge, mana bunday bo'ladi. Birinchida create new villain account, birinchi optimize account, create new fabric account, fabric cult install bo'ladi, Forge install, neo Forge install, modpack install, battle hand adventure ishlanib bo'ladi. Bizga Forge Inventory kerak. Mana shu bosamiz, pastga tushaversanglar. Mana uni bosasizlar, 1.21 versiyasiga olasizlar. Mana uni bosasizlar, bossanglar yuklatiladi. Menda yuklab olganman, mana. Endi ZArchiverga kirganimizdan keyin mana download bosamiz. Download bitta bossak kiradi. Telegramni bosasizlar, Telegramdan qidirasizlar bitta mod. Masalan, mana Unity und bitta bosib turasizlar, nusxalamoqda bosasizlar, nusxalaysizlar, tepaga chiqib anaqa nima edi, ana shunaqada xullas. Keyin Android ichki xotiraga kirasizlar, keyin Androidni bossanglar, keyin datani bosasizlar, pastga tushsanglar, mana give untitled files. Mana ba'zilarda Minecraftda chiqadi, menda Minecraftda chiqmaydi. Keyin mana Installni bosasizlar, mana Installni bitta bossanglar, mana versiya turadi, mana birinchisidagini bosasizlar. Birinchisiga bosgandan keyin mana modpack bo'ladi. Mana shuni bitta bossanglar qo'shiladi, mana. Menda chunki qo'shilgan, mana modlar qo'shilgan. Hozir modlarni kirib ko'rsataman. Mana bolalar kiryapti. Qor yog'yapti, bilyapsizlarmi? Qor yog'yapti. Biz Farg'onada, Quvadamiz, пиздец yog'yapti. Dahu yog'ib qo'yapti. Bilmayapsizlarda. Sizlarda qor yog'yaptimi? Komment yozib ketinglar. Ух, блядь. Shu пиздец yog'yapti. Ekranni ham ko'rib bo'lmayapman. Insert yozasizlar, mana. Create new bitta мир yaratamiz. Mana creative bo'lishi kerak, mana. New world. Lekin bolalar, пиздец yog'ib qo'yyapti. O'zim ham bilmay qolyapman. Shuni aytmasa ham bolalar, qorga to'lib ketgan. Ё-моё. Mashina salkam ko'milib ketadigan bo'lib ketyaptimi? Пиздец yog'ib qo'yyapti, mana. Uh, qo'lim. Palakat baribir ham yog'ib qo'yyapti. O'zimiz ham bilmay qoldik qanday yoqqanini. Bunday tomchilayapti-da, bu kuchayib ketmaydi, tugadi deb o'ylasak, bu qara, bu qaranglar. Ana shunaqa qo'lim. Пиздец qor yog'yapti. Endi mana videoga qaytsak. Bo'lyapti sal-pal. Mana kirdi. Mana bunday kirib oladi, mana. Bunday bo'ladi. Minecraft qotyapti. Mana inventarni ochsanglar, mana. Ikkini bossanglar, mana mod qo'shildi, mana. Modlar mana. Hamma modlar mana shu. Mana tejga modi deysizlarmi? O'zingizlar xohlagan mod. Endi versiyasiga ham qaraysizlarda, o'rtoqlar. Po'jon Launcherga tushadigan mod mana anaqa Mojo Launcherga ham tushaveradi, mana. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Bo'lmasam arralab tashlayman. Bo'lmasam xayr bo'ldi.